Assalomu alaykum. Hurmatli kanal a'zolari, mana men bugun hozir Amerika vaqti bo'yicha 9:20 vaqti bo'yicha chiqib ketyapman. O'zbekiston vaqti bo'yicha 7:20 shunaqa bo'lsa kerak. Agar adashmayotgan bo'lsam. Bugün ben bana birinci oyligimi aldım Amerika'da. Doğru kam deyişleriz mümkün, köp deyişleriz. Kim gelir köp, kim gelir başka kam. Menge indi Amerika ne şaraiti boyunca yani işte kam. Amerika'da yaşayanlar indi kam hapsız deyişi mümkün. Sebabı bula bilişadı. Kançalı yine. Ulas magazinga ishga kirdim. Sotuvchilikka. Endi borsam sotuvchilik emas, boshqa ish boshlanishiga boshqa ishlarni berishar ekan. Shu qatori biz ham boshqa ishlarda ishlab. Oson ham demayman, qiyin ham demayman, o'ziga yarasha. Lekin O'zbekistonda qilmagan ishlarim, lekin Xudoga shukr, baribir ham hozir Amerikada juda ishkam. Odamlar majbur bo'lyapti shunaqa ishlarda birinchi kelganlar ayniqsa. To'g'ri o'zini oyoqqa turib tutib bir yaxshi bir o'rnashib olgungacha baribir har kim shunaqa ishlar qilib ko'rish kerak, qiladi ham, majbur bo'ladi. Agar bir yaxshiroq tanishi bo'lmasa, agar yaxshi ish tayyorlab turmagan bo'lsa. Ha, xo'sh. Bugun birinchi oyligimni oldim. Stajirovchi deydi, haligi o'rganuvchi soat bo'lgani uchun soatimga 10 dollardan 8 soatdan ishladim. 1dan 9 gacha. Mana bugun 5-chi kun ishladim. Yakshanba, har yakshanba oylik berishar ekan. 400 dollar oyligimni oldim. O'shani sizlar bilan baham ko'rmoqchi edim. Kammi, ko'pmi? Yozib yuborasizlar. Obязательно men bunu kam deb o'ylayman, sababi oilaviy bo'lganingizdan keyin kvartira bor, yer bitishi bor. Amerikada to'g'risi O'zbekistonda faqat 100 dollar, 50 dollar ko'rganman xolos. Endi 1 dollar aqdan baqdan ko'rib qolmasam, ishlatishga yaroqsiz bizda. To'g'risi olib borsangiz ham qadri past. Ha, bu yerda men 1 dollarni ham ko'rdim, sentlarni ko'rdim. 10 dollar, 20 dollar, xullas cho'ntagingizda shunaqa narsalar yurar ekan. Endi bular oddiy boshlanishida bir ajoyib ham bo'ldi, sababi unaqa 1 dollarli, 5 dollarli, 10 dollarli pullar ushamagandim, to'g'risi. Betga kelsangiz endi shunaqa bo'lar ekan. Xullas do'stlar, kommentariyada yozib qoldiringlar. 400 dollar soatiga 10 dollardan kam mı, köp mü? Endi başka blog çıkaralmayapman, vaqti bo'lmayapti. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Shuni bo'lsa ham yozib qo'yapman. Jimjit bo'lib qolmasligi uchun kanalim. Hozir mana sekin Nyu-York ko'chalarida ketyapman, mahallalarida. Xo'sh, bo'pti do'stlar, xayr, keyingi bloglarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.